Mana Lafet so'raganlar uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Lafet avtomashinasi. Lafet Gentra so'raganlar uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Va mana yana Lafet so'raganlar uchun Lafetning Gentra qilingan variantidan 2009-yilda. Hop, balonlarga kelsak mana balonlar sakkiz diskalar qo'yilgan, yoqsin ko'rinishini bitta ko'rsatib o'rsam. Mana yoqsindan ko'rinishlari. Orqa tarafiga Mercedes farla o'rnatilgan Hobby Director kamerasi va pastiga mana deflektorlar deyiladi. Qarochi, orqaga tushadigan mana Lafetti so'raganlarga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Lafetti avtomashina. Shunqasi bor ekan, otasida ham xuddi shunday qolib ichib qolgan o'rnatilmagan, yoqsinlari men ko'rinishi o'shalar. Mana Lafet so'raganlar uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Lafet avtomashinasi. Yonqinlarining ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Motor xotiringizga 1.8 motorda albatta gidravlika. Yonqinlarining ko'rinishi bir tarafdan ham balon holatlari, yumshoq balonlar taqilgan, balon razmeri 195×65 15li diska balonlar, balonlar yangidek turibdi. Bu adashmasam yaqinda qo'yilgan balonlar. Xo'p. Eshik obshipka qismlarining ko'rinishlarini mana ko'rib turamiz. Poligimiz bor, chexol o'ziniki, bar o'rnatilgan, audio sistemalarda ko'rinishlari mana bunaqa holatda. Xo'p, tablo o'zgartirilgan, yurgani qancha ekan aka? 152,000 km masofa bosib o'tgan Magic Car EV registratorlar ko'rinmayapti. Xo'p. Shunga bo'lmagan mashina orqa qismlari mana eshigi shu qismlari ko'rinishi, ichki taraflari ko'rinishlari, oynaga pardalar bor ekan. Pardalar tayyor. Tabiiy qismdan ko'rinishlari. Orqasini ochsak, metan o'rnatilgan temir metan gaz balonlari bilan. Xo'p, zapaskalar joyida, choklarda chirib qolmagan, buyurlari normal. Turibdi. Xo'p, yaxshi. Bu taraf ko'rinishi. Kraskasi qanday ekan aka? Toza. Kraska toza ham aja, ya. Qayerdan mashinasi? Denov. Denov mashinasi. Narxi qancha bo'ladi? 85. 85 aytdilar, bugun bermaganingiz bo'ldi. 76gacha bo'ladi. 76gacha bermay turdi. Variant bor? Variant yo'q. Variant yo'q, barterga birorta mashinaga. Faqat naqd pulga sotiladigan mashinalardan. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan. 518 90-93 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Lafetti Gentra so'raganlar uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashina. Xo'p, 2014-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiyada Yevro variantdagi Gentra'larda motor holatlari mana ko'rib turibmiz. Aha, 162,000 yurganiga hozir yog'ini ham aytamiz. Balonlariga kelsak, balonlar, miyaxki balonlar, to'rtalasi ham 195×65 15li diska balonlar. Balon zavod ustidagi diskalari bilan bir yerda Yevro variantlardagi. Bo'ldi. Siz yana paragraflar bor qishda, bemalol siz yana qiziydi. Eshik obshi qismlarini ko'rsak ko'rib turibmiz. Polik bor, chexol bor, bar o'rnatilgan. Audio sistemalarimizda ko'rinish pioner magnitofonlar qo'yilgan. Video registratorni o'zidan bor, Magic Car bor. Yurgani qancha dedingiz? 162,000 km masofani bosib o'tgan mashina. Shunga bo'lgan polnosti mashinada. Orqa tarafiga yaxshi qismlarini, ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Bu yerda kichkina barcha bor. Xo'p, orqasi ochiq ekan, orqani hozir ko'ramiz. Yon qismidan ko'rinishi manaki. Kamera. Xo'p, video registratorimiz bor mana. Bichkar qo'yilgan. Xo'p, mana ko'rib turamiz. Orqada zapaskalar, balon kulichidan ko'rinat bor, tachoklari chirilmagan, temir metan gaz balonlari ustunobga qilingan. Qayerdan mashinasi ekan bu? Denov ilishdan. Ha, Denov ilishdan mashinasi. Kraskasi qanday? Kraskalari top toza hamma joyi. Oldingi kirib, shofer tomon bir qarish kraska bo'ldi. Ha, shofer taraf oldingi taraf kirilasida bir qarish joyida petnachasi bor ekan. Qolgan joyi top toza mashinani.
Narxi qancha bo'lyapti buni? 92 deyapti. 92 aytib turdi, bermaganingiz bo'ldi? 84 ga bermadi. 84 berilmay turibdi. 86 larga beramiz. 86, 85, 86 bo'lsa berasiz. 85, 86 va atrofida bo'lsa beramiz deyapti. Variant bor? Variant yo'q. Variantga yo'q. Barter? Barter ga yaxshi mashina Nexia bo'lsa olamiz. Nexia bo'lsa? Bolalarga birasi yuvosh kerak. Ha, bo'ldi. Yangiroq Nexia bo'lsa, Nexia olamiz deyishyapti. Xo'p, telefon raqamingiz? 99 kodi bilan. 125 74-71 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaveramiz. Mana Lafetti Fiorellaga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Lafetti avtomashinasi. Motorlar 1.6 motorda rulla gidravlika yon qismlaridan ko'rinishlari avtomashinani. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlar yumshoq balonlar 195-65 15li diska balonlar. Balon holati deyarli yangilik turibdi. Xo'p, eshik ochishga qismlarini ko'rinishlari qaysi bir? Bo'ldi, hozir aka 1 minut. Eshik ochishga qismlarini ko'rinishlarini ko'rdik. Polikport chexol bor, bar o'rnatilgan, audio sistemalarimiz Pioneer magnitofonlar qo'yilgan. Yurgani qancha ekan aka? Ha, spidometr ishlamaganda. Taxminan qanchalar? 300-400 minglar yurganda. Ha, 300-400 minglar yurgan taxminan. Orqa ochiq ekan bo'ldi. Ishtoq shunga deganda yo'q. Shunchasi bor ekan. Orqa qismida ham xuddi shu holat, polik chiqol boshqa narsa o'rnatilmagan. Yon qismlaridan ko'rinishi mashinadan. Mana qarog'i temir metan gaz balonlari ustanovka qilingan, zapaskalar o'z o'rnida, choklarda chirib qolgan joylari yo'q. Kraskasi qanday ekan buni? Kraskasi old krellada kraska bor, ha? Qolgan joyi toza. Astrashni dorlar bo'lmaganmi? Unda astrashni dorlari yo'q. Qayerdan mashinasiga? Denovdik. Denovda mashinasi. Narxi qancha bo'lyapti? 60 million deydi. Bugun bermaganing? 49 ga berdi. 60 million aytilyapti, 49 million so'mga bugun berishmagan. Variant bormi? Bor. Variant ham bor. 5 million yetmay qolsa kutib turishadi. Barter ham bormi? Barterga yo'q. Va telefon raqamingiz aytib qo'ying. Telefoningiz bizga. 90 kodi bilan. 419 7356 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaveramiz. Va mana yana Lafetti so'raganlar uchun Lafettining Gentra qilingan variantidan 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Ol tarafdan ko'rinishlarini ko'rdik. Motorlar 1.8 motorlar, rulla gidravlika ham doimgidek. Xo'p, balonlarga kelsak, mana balonlar 8 diskalar qo'yilgan. Yon qismini ko'rinishini bitta ko'rsatib o'rsam, mana yon qismidan ko'rinishlari. Xo'p, mashinaning balonlari xo'p nechilik? 195li, 55, 15li diska balonlar taqilgan mashinaga. Xo'p, bu yon tarafidan ko'rinishlarini ham ko'rsatamiz. Bu yon tarafidan mashinaning ko'rinishlari. Xo'p, salon ichki qismini tanishtirib o'tadigan bo'lsak, eshik ochishga qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Poligimiz bor, chexolimiz bor. Salonni bitta ko'rsatib o'raylik. Salon bilan tanishtirib o'tamiz. Salonda polik bor, chexol bor, bar o'rnatilgan. Audio sistemalarimiz Pioneer magnitofonlar qo'yilgan. Bu yerda bundan tashqari torpedalar o'zgartirilgan. Rullar albatta almashtirilgan, chiroyli qilib video registratorlarimiz bor, mejikarlar o'rnatilgan albatta. Bundan tashqari tepada mana lyuk ham bor. Yaxshi. Tepada lyuklari bilan birgalikda. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismida ham mana ko'rinishlari. Xo'p, bu yerda ham polik chexol hamma narsasi bor bu yerda. Ha, yana kichkinagina, maydagina barcha ham o'rnatilgan. Mana kolonkalari ko'rinishlari, boshqa hech qanday o'zgartirish kiritilmagan mashinaga. Qolgan qismida mana ko'rinishlar. Orqa tarafiga Mercedes faralar o'rnatilgan, bu video registrator kamerasi va pastiga mana deflektorlar deyiladi, nima deydi hozir shuni. Короче, orqaga tushadigan normal qilib bezab qo'yilibdi. Hop, orqasiga kelsak, mana metan gaz balonlar ustanovka qilingan. Choklar ishqini chirigan joylari yo'q. Zapaskalar bormi aka hammasi? Egasi qanday? Aka, zapas balonlari bormi hammasi? Zapaskalar hammasi bor, albatta qo'shib beriladi. Xo'p. Bu tarafidan kelsak, endi kraskasi haqida bir aytib o'rsangiz aka. Orqa krellada. Orqa krellada kraska bor. Qolgan joyi toza, ha? Qolgan joyi top-toza. Qayerdan mashinasi?
Deno'da özünüki. Narxın qancha aytasiz buni? 73 milyon. 73 aytib turibsiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Bugun bermaganim 66,5. 66,5 ga berilmagan bugun. Varianti bormi buni? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Barterchi biror ta mashinaga? Barterga ham bo'ladi. Barterga kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan. 711 68 60 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz.